Ha, negativlar 3 dona kran yetadi. Voy. 3 dona fontan yetadi, bemalol gazon o'syapti, gullar, yong'oq ham ekib qo'yilgan. Mana shu gazonni ekyap turganimda ko'karmaydi, ko'karmaydi, nima qilasan, ekib deb turganlar bor edi. Negativlar ko'karyapti mana ekkanimdan keyin. Shunaqa gaplar. Na mana gul soladigan ustalar bo'lsa, menga telefon qilsa, mana shu yerga soldirib yuboramiz. Shu yerga ham soldirib yuboramiz. Ramka olib qo'yilgan. Darvozani tagi. Ekyap turganlar hamma ko'karmagan. Cho'tki turibdi-ku mana.